Biz kaysa başı bir dolar borun bir plus kum derim hangi? Tam nasıl var mı? Fakat azitremitsin var mı? Her neyse ağız kadın bakarsın. Anlaşın şey yok. Tamam. Paracetamol. Есть у нас и аспирин, есть у нас. Абидон, йод, эпифорин, йод. Не мой лабад? Что вы сказали, я? Хайсан, аспирин. А об ты аспирин, не все, аспирин, не все, аспирин. Хайсу, бора? Ерга фирма, его ударно, все доклад, видите, хайсу. Абидон, йод. Да, арбидол бар мы? Не, арбидол нет. Эргоферон? Нет. Лопинавир? Нет. Авиган? Нет. Азимак? Нет, он не ел. Кагацел? Нет, кагацелами. Плакнавильчи? Нет. Bu fuqaro xorijda ishlab chiqarilgan arbidol dori vositasining har bir qutisini 500 ming so'mdan sotayotgan paytda ushlandi. Ergoferon dori vositalari 25 mingdan 32 minggacha sotilgan. Uni hozirgi narxi 120 minggacha sotiladi ergoferon dori vositalari. Hozirgi kunda rasmiy aptekalarda yo'q dori vositalari odamlarning qo'lida 100 quti, 200 qutilab kerak bo'lsa tezkor tadbirlar davomida olinadi. Alohida to'rtta sektor o'zini hududi bo'yicha dori-darmonni zaxirasini har bir viloyat o'ziga yaratadi. Zaxira 3 oylik bo'lishi kerak. Qancha bunga mablag' kerak bo'lsa beramiz, lekin bironta aptekada dori-darmon vositalari qimmatlashsa odamlarimizni norozilikka olib keladi. Ana shuni qattiq nazoratga olishlari kerak.